Asal Studio taqdim etadi. O'quv yillarimiz juda ham tez o'tdi. Ayniqsa 11-chi sinfimiz bizga boshqacha taassurotlar berdi. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit. Mana bu yil o'quvchilarim 11-chi sinfni tamomlab, oliy o'quv dargohlariga hujjatlarini topshirib, 1-chi klassda bizlarga Jumat va Cho'pon opa o'qishni, yozishni, savodxonlikni o'rgatgani uchun hammasi uchun rahmat. O'quvchilarim kelajakda ajoyib insonlar bo'lib yetishishlarini istayman. Jamiyatimiz takomiliy yo'lida xizmat qilishlarini, shu 50-chi maktab o'quvchilari ekanligidan biz faxrlanib yurishni orzu qilamiz.